O'rdoshlar, yaxshi turdinglarmi? Men Sichuan Changdodagi Qashqaryang shaharlik Miraljandan nimalar o'tliq salom. 11 ming ko'p pulga Nissan Shavko haydaysizlar. 7800 ko'p pulga Rongvi S7 haydaysizlar. Ma mashinada 7800 ko'p pul deyishimdagi maqsad, ma mashina mishada bir o'qituvchi qiz bola degan mashina. Sen menga sitib bergin mavzu deb aytibdi. Bu mashinani bek chiq pulga olmaydi. Uni bunday yurib, men 7000 ko'p o'zim ilib oldim. 7000 ko'g'a. Mashina butun zavsir, bir qo'l mashina, paylans 1.5 L motor chiqadi, may sarfiyat bek tuvan. Nos qism bek chiroyli. Kiyishga virnadan jonliq chiqadi. Men bo'shanga bir men bo'shanga 800 ko'p paysiga chiqarib qo'ydim. Shingyan bo'sha 12-gacha bor, 2014 12-oyning mashinasi. Mashina butun zavsir, bir qo'l mashina. Cho'ngangchan chiqqani. Har qanday turdoshga bo'shanga beraman. Ben bu mashinani men 7000 ko'p olib oldim, 800 ko'p paysiga sotaman. Yangidan prava olgan. Yani qiyinchilik va turdoshlar haydavasangiz bo'ldi. Qiz bola haydasam bo'ldi, o'g'il bola haydasam bo'ldi. Qo'l ko'ndirishga haydavasangiz bo'lgan mashina. Ishchilarni ko'rasizlar. Ishchilar mana ajoyib yangi, zavod holatda. Mavsum bo'g'a ufurga avval yo'q. Rollarga qayilsangiz bo'ldi. G'azab yangi. Mavsum bo'g'a ufurga avval yo'qchi. Mashinada shu pashinan qantidek avan topolmaysizlar. Bo'shanga beraman mashinani. Qiz bola degan bir qo'l mashina bu. Ondan man Nissan Shavko'ning puli 15 ming ko'y. Qo'lxo't. Qo'lxo't turdoshlar. 2011 9-oyning mashinasi. Shingyan bo'shan 9-oy qiliqliq, urib so'qloq olmash sudqaga o'ti ko'yga avval yo'q. Mashina bek pokiz, man rangim bek nochi. 15 ming ko'y pulga hamda Nissan Shavko birimiz. Bo'lak ish yo'q. 13 800 ko'yda bir uray debdi menda. Unda xiyonlama qilmadim. Hamda unda xuymo menda yo'q. Man mashina bek pokiz. O'sh konishmiga yo'qmi alatanglar, lekin shunda bo'lsa man pul topmoqning ta'sirida pulni yo'li topila. Mayli men bo'lay, mayli bo'lak tijoratchi bo'lsin. Man 1'da 6'lik ikinci ma 2.0'lik emaskan. 1'da 6'lik Nissan Shavko mayna texim bek azaydigan ekan. 15 ming pulga haydavasangiz bo'ldi. Rahmat.